yarım stavkada faoliyat ko'rsatayotgan direktor o'rinbosarlariga 10 soatdan ortiq miqdorda dars berilishi mumkin emasmi? Shunga aniqlik kiritib bersangiz. Ma'lumki, maktabda direktor o'rinbosari lavozimida ishlayotgan xodim bir vaqtning o'zida mutaxassisligi bo'yicha dars o'tish ham mumkin. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2005-yil 21-dekabrdagi 275-son qarori bilan tasdiqlangan nizomning 14-bandida xalq ta'lim muassasasining rahbar xodimi tomonidan asosiy lavozimining bir haftada 10 soatgacha hajmda o'qituvchi lavozimi bilan qo'shib olib borilishiga yo'l qo'yiladi deyilgan. Faqat nizomning mazkur bandida 05 stavkada ishlayotgan rahbar xodimlar nazarda tutilmagandi. Shu sababli 05 stavkada ishlayotgan rahbar xodimlarning asosiy ishi o'qituvchilik bo'lib, rahbarlik qilish ularga qo'shimcha vazifa sifatida yuklatilgan taqdirda ular 20 soatgacha dars olishi mumkin edi. Amaliyotda ham mana shu qoida qo'llanilayotgan edi. Ammo O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 2-avgustdagi 425-sonli qarori bilan Vazirlar Mahkamasining 275-son qarori 3-chi lavozimining 14-bandiga o'zgartirish kiritilib, ushbu tartib bekor qilindi. Amaldagi yangi tartibga ko'ra, xalq ta'limi muassasasining rahbar xodimi tomonidan uning egallab turgan shtat birligidan qat'iy nazar, asosiy lavozimining bir haftada faqat 10 soatgacha hajmda o'qituvchi lavozimi bilan qo'shib olib borilishi mumkinligi belgilandi. Ya'ni, bir stavkadagi rahbar xodim ham, 05 stavkadagi ishlovchi rahbar xodim ham endi faqatgina 10 soat dars o'tishi mumkin.